Keliniz bilen nima uchun yashamayapti? Nima uchun ajrashgan? Endi aytsam borsam, yo'q, keliningiz ko'nmadi. Bermayka. Uni sobga chaqiringiz dedim. Hatto ki Tayloqqa masjidga ham bordim, mullaga ham. Shunday shunday deb tushuntirib aytdim. Mulla hadir ikkindan keyin gaplashaman dedi. Bordim. Borsam, ha, Erkin aka o'rtangda dallol manmi? Dedi-da chiqarib yubordim mulla bo'yim. Nansiz deb. Senga farqi nima dedi? Uchastkoyga 2-3 marta shunday dedi. Keyin uchastkoy aytdi, meni yosh bola bilmang. Men sizga to'g'ri savol beryapman. Savolimga to'g'ri javob bering. Dedi-da, keyin ikki o'sharda urushib qoldi-da. Oldingmi, yedingmi? Qusishdi ham bir o'g'li keldi, oyoqasiga yopishib uchastkoy meni urushib ketdi. Avlanaga bordim, o'qituvchida kelinim. Avlanaga bordim, ko'ylagingizni kesib qochingmadi. Labis qilib olgan erkak, boshiga dup kiyib olgan. Mana shu sudda ham mana shunday o'tiribdi, boshini ko'tarib qaragan emas. Qizi gapiradi faqat. Mening murojaatim O'zbekiston prokuraturasiga, Tayloq tuman fuqarolik prokuraturasiga. Mening o'g'limdan Bahrom Sirojdan 2021-yil Qahorib Erkin va Qahorib Jamshid qarz olib, 1800 dollar qarz olib, avvaliga beraman, labis qilib olganman, beraman, beraman deb keyiniga bosh tortdi. Bormagan joyim, kirmagan eshigim qolmadi. Hokimiyatga Erkin Turdimovga ham necha marta yozdim. Xotin-qizlar bo'limiga ham necha marta bordim hokimiyatga. Sektor boshlig'iga bordim Tayloqqa. Lekin nima uchastkovoyga tushuntirish xatida qarz oldim men Bahronov Surojdan. O'g'lim Qahorib Jamshidni Koreya davlatiga ishga jo'natish uchun qarz oldim deb yozib qo'ygan bo'lsa ham Suhrabjon Tursunov fuqarolik sudi sudyasi buni inobatga olmadi, bu so'zlarga umuman e'tibor qaratmadi. Ikkovining kelishi bor, nevaranga hadya qil deb chiqarib yubordi. Meni qo'lim ularni qo'lida bizardi 1800 dollar pulimiz turgan bo'lsa ham qizi Qahori va Zilola yana bizlardan katta aliment talab qilyapti. Shu pulni alimentga yopib berishini sudyalardan, Tayloq tuman sudyalaridan, yuqori mansabda o'tirgan prokuraturalardan iltimos qilib so'rayman, oydinlik kiritib pulni alimentga yopib berishini so'rab qolaman. Bo'ldi, keyin suddan ham odam nimasini topolmaydi haqiqatni, hokimiyatga borsak ham topolmaymiz haqiqatni, mahallaga borsak mendan so'rab beruvdingmi deydi, bunaqa bo'lishini bilganmizda so'rab beraylik, bunaqa bo'lishini bilmadikda. Labis qilib olgan erkak, boshiga dup kiyib olgan, mana shu sudda ham mana shunday o'tiribdi, boshini ko'tarib qaragan emas. Qizi gapiradi faqat. Bir og'izing demadi, mana dedim, erkak dedim, boshiga dup kiyib o'tiribdi dedim, labis qilib olgan dedim, bersin dedim. E'tibor bermaydi, umuman sudga e'tibor bermaydi. Faqat yo'l yo'riqni bilaydigan, pora beradigan ishi ketadi, bayog'i bizaga o'xshagan yo'l yo'riqni bilmaydigan qoladi yig'lab. Keyin sektor boshlig'i Abroram aytdi, qarz deb olgansiz Erkin aka dedi. Avlanaga bordim, o'qituvchida kelinim. Avlanaga bordim, nimaga kirdim, zam direktorining oldiga. U ham shunday tilxat o'qib ko'rdi, aytdi, ko'ylagingizni kesib qoching odam emas ekan bular dedi. O'zi tilxatidan sezayapman-da qandayligini dedi. Qutulganingizga shukr qiling dedi. Tegib ketayotgan joyingizni kesib qoching. Uylantirishim kerak. Men xo'jayinimni ham o'zimiz qolganmiz uyda. Endi hay bir ikki yil nima qilay, ishlay bi, boraman o'qishim tugasin dedi. Ha, bo'yniga katta alimentni man bunday qilib 17 million chiqarib beruvdim. 17 million ham yolg'on edi. U fevralda ketdim deb tuhmat qildi. U iyuloy yozdi kuni ketgani. Shu 5 oyga ham 750 mingdan hisobladi-da. 3 milliondan ziyod bo'lyapti. Aytdim, shuni chiqarib taylang. Mana sizga dalolatnoma mahalladan. Fevral oyi ketmadi, yozdi kuni ketdi. Iyul oyi desam ham uni ham inobatga stipendiya olmaydi, ularga bermayekan chetdan borganlarga. A shunday desam, buni qog'ozni ham inobatga olmadi, student qog'ozini ham inobatga olmadi. Davlat o'ylamay qaror chiqaradi-da. Hamma osongina ajralib ketyapti, ha, aliment olaman o'zi
arzasida yozgan mana. Keliningiz aytibdi. Ha, ha. Olib shularni ko'rsatdim ham inobatga olmaydi. Hay, mayli alimentni beramiz, bermaymiz deb bosh tortganimiz yo'q. Shu olgan qarziga yop desak, uni ham inobatga olmaydi. Yoki qarzini bermayapti. Bermayapti. Sizlar o'zlaringiz yuzma-yuz gaplashganmisizlar? Ha, necha marta borib so'radim, yaxshi gap bilan. Beraman, men labiz qilib olganmanmi, Sirojdan beraman dedi. Avvaliga shunday dedi-dani. Keyin men uchastkavoyga mahallaga bordim. Mahallaga borib aytdim, mahalladagilar aytdi, uchastkavoyga bering dedi. Bir kunda olib beradi dedi. Keyin uchastkavoyga borib aytdim. Botir edim Melsani uchastkavoyda oti. Telefon nomeri ham bor hozir menda. Keyin aytdim, keyin o'g'lim ham Koreyada turib ham nimasini dalil yuborganda mana sizga isbot deb Botirga, Melsaga. Melsa so'raganda, "Siroj, isboting bormi pulni olganiga?" deb. Mana sizga isbot deb nimada telefonda gaplashgan gapini ham yuborganda, keyin yuborgandan keyin nima qildi? Botir Melsa chaqirdi dag'ini, menga aytdi, "Siz urush qilmang" dedi, "Opa" dedi, "qo'shilmay turing" dedi, "Men o'zim gaplashaman" dedi. So'g'in kelgandan keyin Erkin aka dedi, "Kiyovingizdan qancha qarz olgansiz?" deb savol berdi. U, "Bizlar 10 million, 1000 dollar berganini bilasdik, 1000 dollar berganini bilmaydik. O'g'lim bizlarga aytmay berganda." Keyin janjal bo'lib nima bo'lib o'rgandan keyin aytdi, "Biye" dedi, "2000 dollar pulim ularda" dedi. "1000 dollar emas" dedi-da. Keyin so'g'in u endi bular bilmaydi, shu 10 mingni bo'ynimizga olib turayiqda, bunisini aytmayik degan ma'noda uchastkavoyga ham aytdi, "Seni nima ishing bor?" dedi. "Men qancha qarz olganimdan" dedi. Keyin shunday degan ekan uchastkavoy yana qaytarib savol berdi. "Erkin aka, kiyovingizdan qancha qarz olgansiz?" deb. "Senga farqi nima?" dedi uchastkavoyga. 2-3 marta shunday dedi. Keyin uchastkavoy aytdi, "Meni yosh bola bilmang. Men sizga to'g'ri savol beryapman. Savolimga to'g'ri javob bering." Dedi-da, keyin ikkovi shu yerda urushib qoldi-da. "Oldingmi, yedingmi, qusishni ham bil" dedi uchastkavoy. Keyin o'g'li keldi-da, yoqasiga yopishib uchastkavoy bilan urushib qilib ketdi. Keyin bizlarni haqoratladi dedi-da, nimaga yozib berdi prokuraturaga. Keyin kimni yozib berdi? Uchastkavoyni yozib berdi. Men hech narsa gapirganim yo'q, men umuman qo'shilganim yo'q. Keyin so'g'ini yozib bergandan keyin uchastkavoydan borib so'radim. "Nima bo'layapti? Olib berasizmi pulni?" deb. "Nima qilaman?" "Yo'q, opa, bo'lmadi. Men bilan murosasi kelishmay qoldi. Sudga bering, olasiz." "Nimaga? Prokuratura, fuqarolik sudiga bering" deydi. "Sud olib beradi" deydi. "Sudga berdik. Sudga bergandan keyin ham 2 marta kelmadi sudga. 3-chi martasiga shu 2 marta kelmagan vaqti ham xo'jayinim kirib Tursunov bilan gaplashdi. Aytdi, "Tursunov, meni pulim, shuncha pulim bor. Mayli, menga qo'limga sanab pulni bermasin, alimentga yopib yuborsin" deb. Raisga ham tushuntirib chiqdi ham. Akam ham keldi sudga. Men ham bordim. "Yo'q, dadasi bir og'iz gapirgan yo'q, qizi bolamga ishlatdim. Bolamga ishlatdim, nogiron bolamga ishlatdim" de. "Hadiya qilib yubor nevaranga" dedi-da, chiqarib yubordi. Sud shunaqa deyaptimi? Ha, shunaqa dedi-da, chiqarib yubordi, "Sizlar ikkovin kelishmading" dedi-dagini rad qilib ответ keldi, rad qilindi deb. Keyin mahallaga bordim, "Rais bo'a" dedim, "mana tilxati qo'limizda" dedim, "olgan" dedim, "shuncha pul olganu" dedim, "yana meni shuncha pulim ularda turib" dedim, "mendan shuncha aliment talab qilyapti, shuni alimentga yopib bersin" deb. Nima qildim? Mahallasiga boring dedi. "Ikkita mahalla" dedim, "o'rtaga olib" dedim, "insobga chaqiringizlar" dedim. Hattoki tayloqqa, masjidga ham bordim, mullaga ham. Shunday shunday deb tushuntirib aytdim. Mulla, "Ha, bir ikki kundan keyin gaplashaman" dedi. Bordim, borsam, "Ha, Erkin aka yaxshi odam, pulni oldim" deyapti. "O'g'lini Koreyaga jo'natish uchun olgan ekan. O'g'lini ishi to'ri bo'lmabdi, qachon pulni olsa sug'in beray ekan" dedi. Keyin mulla bo'a dedi, "Meni boshim bo'ynimga dedim shuncha aliment osib o'tiribdi, shunga yopsin, ayting, menga pulni bermasin" desam, "Men seni o'rtangda dallolmanmi" dedi-da, chiqarib yubordi mulla bo'a. Keyin sektor boshlig'iga bordim, ha, u yerda yo'lda yoqasida sektor boshlig'iga bordim, Abrorga. Qaysi sektorga qaraysizlar?
İkinci sektör mü? Kim ne ma? Prokuratura. Ha, prokuratura gal. Sektör başlığı var onun, sektör başlığıyım. Umarım anca tolaştım, ne ma kaldım, ben şöyle tırkatlarını kursattım. Mana dedim, kütenseyelerim kursattım. Mana alimin tülep bor yapmam ben dedim. Ham 17 yılga, ham dedim 21 yılga ikte karar çıkarıp koyup da oğlum dedim. Bitte karardı bir kar kıpırmadı sud dedim. Hay tüleyman aliment dedim. Şu pulumdu, oğam pulumdu, şu alimentke yapıp birsin. Dedim, ha ne var anısa kanku, hadi akıbı yubarın deyip uyum şu gap dedi. Ne var anı zaman kanku? Ha, ha, bana oğam ben, karız oğam var. Yok, kelimiz oğam yok. Yok, bana karız oğam var deyip ozup bu. Dadası oğam. Dadası bana mukası oğam. Anne, ben gibi olmasın niye varız ki hadi akalım bunu ne kadar? Aydım ki o şu su turup dedim yana mi kaydan tüleyim am kızım da tuğkalı yapmam benim kızım okutu yapmam benim dedim ne makaldım ki okuyup kurdu yani ki telefon kıldı irkin akaga ki telefon kıldı siz dedi berda dedi. Kiyovimdan nevaram uchun oldim deb yozmagansiz. Qarz oldim Bahronib Surojdan deb yozgansiz deydi. Odamgarchilik yuzasidan qaytarib bering deb nima qiluvdiki? Ha, yarim nanni qaytarib beraman-da dedi. Hay dedim, ertaga kelaman, mayli yarimi bo'lsa ham roziman deb chiqib kelsam-ki, bu kunisiga borsam, yo'q, keliningiz ko'nmadi. Bermaykan. Direktor boshlig'i Abror shunday deb aytdi. Aytdim sizlar dedim nima qilasizlar bu yerda o'tirib dedim birovni ishini hal qilib bermasalaring boshqa qilmasalaring hay bo'lmasa boshqa joyga boraman dedimda chiqib keldim. Necha marta nimaga Erkin Turdimovga yozdim tushuntirish xatlari nima qilib telegramidan yozdim tayloqqa qaytarib yuboradi. Telefon qiladi birovlar menga siz dedi Erkin Turdimovga chiqdingiz men chiqdim shu masala bo'yicha. Hay gaplashamiz dedi. Telefon qiladi tayloqqa qaytarib yuboradi tayloqda yana shu uchastkoy. Nimangizdan davangizdan voz kechmaysizmi? Voz kechmayman dedim. YouTube'ga ham chiqaraman dedim, televideniyaga ham chiqaraman dedim. Pulni ololmasam ololmayman dedim. O'zi boshida olinish qana nima sababdan olgan o'zi pulni? O'g'lini Jamshidni mana yozib qo'yibdi-ki, Koreya davlatiga ishga jo'nataman deb olgan. Pulni berib tur degan, keyin menga 200 dollarini olib kelib berdi. Xola dedi, o'g'li. Nima dedi? 5ta qo'y olib chiqdim bozorga dedi. Qo'y juda arzon ekan dedi. Bazur 200 dollarga sotdim, shuni olib turing dedi. Dani 200 dollarini berib ketdi 2000 dollardan. 200 dollarini berib ketdi, 1800 dollar qoldi. Hay dedim, qo'y arzon bo'lsa dedim, berarsan-da dedim. 1-2 oydan keyin dedim, qimmat bo'lsa sotasan-dagini deb yaxshi gap bilan olib qoldim pulni. Ana shu Anda qilib ololmay sarsonimiz chiqib, bormagan eshigim qolmadi. Hokimiyatga Fatima oytiga jinsa o'tgan necha marta bordim. Unga ham tushuntirib aytdim. Oyta dedim, yaxshilik bilan komitetlar o'rtog'i olib, insobga chaqirib nima qilsin? Hech bo'lmasa shu nevaramda aliment uchun yopilsin shu pul deb yozib bermayapti-da. Majburiy buyurib bizlardan talab qilishini qo'ymaydi. Hozir o'zi o'g'lingiz, keliningiz bilan nima uchun yashamayapti? Nima uchun ajrashgan? Endi aytsam gap ko'p. Yo, men aytmoqchimanki, u ular shuning uchun ham bir alamzadalik bilan shu ishni qilmayaptimi demoqchiman. Shu belgisi kelmay qoldi-da. Hozir bir narsaga bir narsa sabab bo'lmasa, odam shunaqa qilmaydi-ku. Yo, o'g'limni bir aybi Koreyaga ketgani, nima, uyga qo'yib, 20 kun obskaga keldi o'qishdan fevral oyi. 19-yil ketganmiz, 20-yil keldi-da. Nechinchidir 28-yanvarda keldi-dani. 20-nechinchi fevrallarga qaytib ketdi-da. 20 kun kanukulda ichida keldi-da, xotinini qo'yib, biyesizni oldingizda yursin deb qo'yib ketdi. Ha, ishlaydi. So'g'in bo'lmadi, keyin har xil gap chiqdi, nima chiqdi, keyin o'g'lim dadasiga ishonchnoma yubordi, shu ishonchnoma orqali ajratdi keyin. Shu ishida keyin pulni olganini bilib qoldiqda, men so'ravurdim-da. Keyin aytdim-ku, uchastka o'yimini mana shunaqa, necha pul oldingiz dedi, shunaqa qildi-da. Nima bo'ldi? Sud ajrim chiqarib berdi 21-yil, ajrim chiqarib berdi, ajratdi darrov.
Demek siz hazır namaz davayız, uşa pulda olgan odam pulda qaytarib berish kerak. Ha, şu alimentga yop desak ham nima qilmaydi da, mana menga o'g'limni qidiruvga berib Koreya davlatiga 21 million nima kelgan, aliment kelgan. Aytdi qoldi uni. Qog'ozi ham. Qidiruvga bergan endi o'g'limni. Apellyatsiya sudiga davr bordiq. 17-yilda chiqqan qarorni bekor qilib bering. 21-yildan aliment to'lab boryapmiz. Mana o'zi voz kechgan deb. Yo'q, e'tibor ham bermaydi sudlar. Umuman be'tibor. Mana bu yerga birov bir nima bilan kelgandir, ilinchi bilan e'tibor qaratay demaydi. Shunday-shunday qarab turatdan Ishmurodov Bahronov anday dedi-da chiqarib yuboraveradi. Hozir mana tilxatni majburiy ijroga berganmisizlar? Pul oldim. Yo'q, olmayapti-da. Ko'rsatsa qaramaydi ham. Pul oldim deb yozib beryapti misol, to'g'ri? Ha. Bizarga dedi, faqat dedi mana shu qarzimni alimentga o'tkazing degan qog'oz bo'lsin, bo'ldi dedi. Majburiy buyuradilar. Mana olgan, mana desak, bor sudga ber dedi. Sud olib bersin dedi. Sud unaqa qaror chiqarib berdi. Mahallaga borsak, keyin aytdim mahallasiga bordimda shunaqa shunaqa deydimki, keyin Erkinga telefon qildi. Erkinga telefon qildiki, keyin Erkin aytdiku, sud qaror chiqarib bergan-ku, sud qarorini ko'ring dedi. Keyin shunday degandan keyin aytdim, "Men sizlardan foyda yo'q ekan" dedim. Men endi shuncha qog'ozni ichidan sud qarorini axtarib yotamanmi? Sud ular foydasiga chiqarib berganda. Foydasi yo'q dedim xo'jayinam ham aytdiku, "Hech kimga aytma, foydasi yo'q, bekorga" dedi dani. Qaytib kelaverdik keyin.